Shu 200 ming so'm pulni sizga berib yuboramiz. Faqatgina shu videomizga bittadan like bosib turib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib, 29 aprelgacha xohlasalang доставка qildiringlar, xohlasalang do'konimizdan kelib xarid qilinglar. 220 talik beton мешалка larimiz narxini sut narxlar hisoblab, akalar, narxidan tashqari 200 ming so'mdan bonus sifatida xohlasalang pulidan o'tib beramiz, xohlasalang sizlar uchun o'sha 200 ming so'mni bonus sifatida qo'shib beriladi. Hozirgi kunda eng ходовой model ketib turgan beton мешалка larimizdan 220 litrli, ko'pchilik 0,25 объем da deyishadi. Original variantidan yetib keldi. Video davomida shular обзор ni qilamiz. Birinchi o'rinda bu мешалка miz самоделка мешалка lardan farqli jihatlari: motor qismlari past tokka ishlash uchun mo'ljallangan, ya'ni 150 tokkacha motor qismlari bemalol effekt berib ishlab bera oladi. Undan tashqari лист lariga bitta ahamiyat berasizlar. Pastki лист lari tepasidagi лист iga nisbatan bularimizniki anchagina qalin chiqqan, chunki asosiy mahsulot, asosiy нагрузка pastga tushishini hisobiga sizlarga anchagina uzoq xizmat qilib beradi. Pasti лист i qalin bo'lganini hisobida, akalar. Rollarini o'ng tomonga ham, chap tomonga ham bemalol ag'darib foydalanib ishlatsalar ham bo'laveradi. Magia brendidan. Knopkalari boshqarish oddiy: yashil knopkani bossalar ishlaydi, qizil knopkani bossalar to'xtaydi. Ichidagi aylantirib beradigan vallari ikkitalik, ko'rishlik mumkin. Ortiqcha нагрузка bo'ladigan bo'lsa, bemalol motorlar avtomatik tashlab yuborish xususiyatiga ega. Buni faqat betonga emas, ishlab chiqarish, ya'ni пиранный pishiriq sex, xamirlashtirgani ham bemalol ishlatsalar ham bo'laveradi, chunki buni оборот lari baland bo'lmaydi, ya'ni 1,5 ming оборот da ishlab beradi bu мешалка miz. Shuning hisobiga xohlagan narsalarga effekt bera oladi. Balon qismlari широкий, katta original balonlar bilan jihozlangan, ko'rishlik mumkin. Xo'p, qozonini ushlab turadigan profillari pachimlilik, ko'rishlik mumkin. Qalin profillardan qilib ishlangan, sifatlari zo'r. Keyin tagidagi шестерня qismi чугун li bo'lmaydi buniki, plastmassali qalin quyma plastmassalar qilib ishlangan. Ko'pchilik joylarda чугун li мешалка larimiz sinib ketyapti ekan, o'sha hisobiga sizlarga plastmassa qilib olib kelib berganmiz. Bu degani sizlarga ovozi мешалка mizni past ishlab beradi hamda sifatli xizmat qilib beradi. Ko'rib turgan beton мешалка lar narxi 3 million 500 ming so'mdan, akalar. Доставка xizmatlari kelishilgan holatda bor. Bundanda to'liq ma'lumotini pastki raqamlarga aloqaga chiqib bog'lansalar olib olishlar mumkin, akalar. Pastki raqamlarga aloqaga chiqsalar, manzilda bir qator aytib o'tib ketamiz. Shunaqangi beton мешалка qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. Narxi 3 million 500 ming so'm, motorini katta kichikligiga qarab turib narxi o'zgarib ketaveradi. Aloqaga chiqishlar mumkin, akalar.